Bilan ko'rishyotgandik, sumkachangizni berib turing. Xo'p, hozir. Ana yangisi bor, kecha akam olib kelgan, o'shani bering. San qayerdan bilasan uni? Man hamma narsani bilaman. Hayotim, зарядчиgingizni berib turing. Yangang, зарядчиga san oldingmi yana? Bitta зарядчиga shunchami? Past ketma, aka. Kenayes, цепочканgizni berib turing. Hozir. Akam o'qishga ketganlar, beravering. Yo'q, akangiz emas. Hozir. Keyin to'plasang olib ketyapsan. Chang bo'lib qolibdi, tozalab qo'ymoqchi edim. Joyiga qo'y. Yangang, o'tingni qayerga olib ketyapsan? O'zidan so'raganman, ishing bo'lmasin. Dilshodaxon, uchroqimni ko'rmadingizmi? Ko'rmadim, Kenaya. Qo'liga-ku. Kenaya, krossovkangizni oldim. Kenaya, feningizni oldim. Kenaya, tarog'ingizni oldim. Kenaya, tish щётканgizni oldim. Bu maniki-ku. Manga qara, yangangni dezodorantni nimaga olasan? Bu dezodorant emas, bu antiperspirant ham emas, bu tana uchun parfyumlangan sprey. Oho. Mana Ossum ayollarniki, Fox esa erkaklarniki. Bu Dubayda ishlab chiqarilgan gazsiz, hidi 24 soat turadi, 700 marta, 800 marta sepsa bo'ladi. Dilshoda, yangangni boshqa narsasiga tegmadingmi? Nimasiga tegibman? Tur bu yoqqa. Xotin, bu yoqqa chiq. Ko'ylagi qani buni? Razmerimiz bir xil ekanda. Adasi, qizimizni qarang, qoshlari qalinlashib chiroyli bo'pti. Manga o'xshaydida o'zimni qoshim. Adasi, qizimiz umuman injiqlik qilmayapti, kechalari yaxshi uxlayapti. Manga o'xshaydida, man спокойный manku, o'zimni qizim. 24 7 bolaga man qarayapmanu. Adasi, qizimiz каша sini oxirigacha ichib, молодец qiz bo'lyapti. Конечно, man ham ovqatimni oxirigacha yeymanu, manga o'xshab качок bo'ladi. Siz качок misiz? Ah, Bibisoradan bir ham shunaqa hid kelyapti. Manga o'xshaydida, man приятный manku, вкусный bo'laman. Hecham man buni cho'miltiraman har kuni. Shahboz aka, bolamiz. Manga o'xshaydida. Tagini ho'llab qo'yibdi. Gapiring, kimga o'xshaydi? Sizga o'xshaydi-ya? Sizni kopiyasiz-ku, shunaqami? Qachon chiqqan o'zi sanga o'xshaydi, manga o'xshaydi, unaqa narsalar yo'q. Borib tegini almashtir.